Vaqtida tamoq yemaslikninki odamlarning zodi nima ziyni bor? Endi nurg'ulg'an qarindoshlarimiz vaqtida tamoq yemaslik yoki o'zi sharoiti bo'lgan ahvol ostidami tamoqni vaqtida yemay, vaqtini o'tkazib o'tishning o'zi nurg'ulg'an kasallikni keltirib chiqarib qo'ydi. Birinchidan, yana ham oshqozon kasalligini keltirib o'tdi. Mushu tamoq vaqtida qo'soq ochgan chig'ida dal oshqozon kislotasi ko'p miqdorda ajralib chiqadi. U vaqtda yemagan bo'lsangiz, oshqozon kislotasi pashlatga minasi yo'q, tez suratda quyilib o'tib. Shuning bilan oshqozon yollig'i, oshqozon yorisi, 12 barmoq uchoq yorisi degan o'xshash kasalliklarga asta-asta kelib taqlab qolasiz. Bu avval ig'ilishi vaschu, oshqozonda shunda hazm yaxshi bo'lmayotgan, oshqozon ko'payotgan, tamoq singilolmayotgan, o'ti tutgan, ba'zilarini ichi surib ketayotgan, ba'zilarininki ichi qetib qolgan ahvolga keltirib qo'ydi. Buni dal nima desak, necha yillik, hatto uzun vaqtida tamoq yemaganlikning ifodasi. Biz bundan bir yo'ldoshlardan nəhayət ulgu alsaq bu qarindoshlar. Masalan, bu qurilishda ishlayotgan, jo'banji tortayotgan yo'ldoshlar ulab qolib qolsa, dal tush tamoq vaqti bo'lsa, har qancha ig'ir ish ulab qolib qolsa, darhol lekanda bu xizmatini tashlab qolib, shu zaman tamoq yeydi. Bizda-chi. Tushda yetgan tamoqni, "Ma ishimni tugatib qilay ya" deb 2 soat, 3 soat, hatto 4-5 soat keyingi suratda tamoq yeysizlar. Bu dal oshqozon uchayninki sildan olgan uchi. Shunga vaqtida tamoq yeyish oshqozon uch yo'lni qo'g'dab qo'ygan birdan-bir yaxshi amal. Vaqtida tamoq yemaslik balkim nurg'ulg'an a'zolarimizninki o'ziga ehtiyoji bo'lgan uzuqlarni vaqtida simranmay, nurg'ulg'an uchoq kasalliklarni keltirib chiqarib qo'yishi mumkin. Uchinchidan, mushu vaqtida tamoq yemaslikning uzuqlarning badanga qabul qilinishi tallab ketib, mushu badanga uzuqni qabul qilgan hayotiy kuchga intoyin ehtiyoji qolgan chog'da siz uzuqni to'liqlab bermagandan keyin badan sizdan o'chilishga boshlaydi. Qon qanday to'lab ketadi. Yurak menga qon yetishmaydi. Yurak to'la chalang'rayotgan, sanjilatgan, siqilatgan, untuqoq uyqusiz o'tgan, oson chechilatgan, ochchig'ingiz yomon, ichingiz titildayotgan, to'la beshlarga gumon qilgan bo'lib qolasiz. Umum badanga borgan qonning taqsimotini to'liq bo'lmagandan keyin, put-qo'li uyushib, shiqraydi, mag'durlanib, halslanadi. Shuni biz nurg'ulg'an kasalliklarning sababini hozirgida topolmasligimizning sababi shu. Biz oldingi navbat o'tgan zobinimizda dedik, kayfiyat va kasallik deb. Nurg'ulg'an kasalliklarni emas, 200 dan ortiq kasalliklarningki kayfiyat bilan bevosita munosabat ekanligini, ham o'sha kayfiyatningki, nachar kayfiyatningki kasal paydo qilgan so'zlab o'tgan. Dal mushundan vaqtida tamoq yemaslik, tamoqning vaqtini o'tkazib o'tish, badan ehtiyoji bo'lgan shu vaqtda uzuqni qabul qilmaslik sababidanmi, mush a'zolarningki hayotiy kuchi zo'r darajada to'lab ketadi. To'rtinchidan, vaqtida tamoq yemaslikning o'zima keyin har qancha quvvatli to'liqlab o'tay degan bilan baqa. Masalan, mushu uzun yo'lga yuk mashinasida aytgan qarindoshlarimiz bor. Bular odatda binasi yemay qatqash bo'lsa, kun-kunlab och o'tadi. Quruqdan yeydi. Tamoq vaqti kelgan chog'da naydi jubaji o'xshab jiq yeydi. Xuniyodin bilak bilmay ishmaydi. Qot xuniyodi. Shu uzun yo'lga mashina haydagan qarindoshlarimizning ko'p qismi diabet. Ko'p qismi diabet. Yuqori qon besi. Nima ish qiladigan chog'da bular odam badanidagi vaqtida tamoq yeyish mexanizmiga, nizomiga xiloflik qiluvchilar. Shu sababdan bular yuqori qon besim, diabet qatorli kasalliklarga giribdi qoldi. Immunitet kuchi to'lab ketdi. 5-dan o'tdash kasalliklarini keltirib qo'ydi. Doim vaqtida tamoq yemaslik o'z suyuqlikning qo'ylab qilishini keltirib chiqarib, har xil o't yollig'i, o't tash kasalligini keltirib qo'ydi. Shuning bilan o't yollig'i, o't tash kasalligiga girib olgandan keyin quvvatli tamoq yemaysiz. Kabob, polo, samsu, petimanda bunda badanga kuch-quvvat o'tgan, börekni samaratgan oddiy tibobatni issiq tabiatlik dorilarini yemaysiz. Chunki u dorini yeysanglar, o't suyuqliqi buni pajilab bermagandagi, yaldo'g'lanib qo'yilib olgandan keyin o't suyuqliqi ishki parisi qilillab qolgandan keyin shundan hazm nacharlashadi. Qalsanglar badaninglar qattiq quvvatsiz. Tiyibni yengib, ben tiyibni dorisi yesam, issiq ketdi doktor, beshimni og'ritdi doktor, uyqumni qochirdi doktor deysizlar. Amaliyotda bosh kasallik manbasi tamoqni uzun yil vaqtida yemaslik.